Achchiq sho'rva tekin. Bismillahirrohmanirrohim. Yangi somsalari. Tekin sho'rvali somsa. O'zimizni qassob akalarim somsaxona ochishdi, Zamin degan. Hozir yeb mazasiga baho beramiz. Mol go'shtili, qo'y go'shtili. Narxi 10 ming so'm. Bismillahirrohmanirrohim. Bundaroq, yaqinroq kel. O'zimizni qassob akalar o'zligi qo'y boqib, menga qarab. Bismillahirrohmanirrohim. O'zligini qo'yligidan o'zligi so'yib, cho'tda qilishadi. Hozir lokatsiyasini ko'rsataman. Bunisi qo'y go'shtligi. Mana bunisi mol go'shtligi. Qani, yaqinroq olib ketchi. Bismillahirrohmanirrohim. Ichi to'la go'sht. Gap yo'q. Achchiq sho'rva tekin. Somsa olganlarga. Bismillah. Alhamdulillah. So'kesdan chiqdi. Mana so'kini ham olib kelishdi. Rahmat. Endi ber. Endi sizlarga lokatsiyasini ko'rsataman mana. Mana. Nurafshon yo'li Sog'bonga ketaverishda shunda o'ng qo'linglarda Zamin somsaxona.